Chinozda odamlarning 3 milliard so'mini yig'ib ulgurgan yangi Ahmadboy aniqlandi. Bosh prokuratura xizmatidagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Chinoz tumani bo'limi moliyaviy piramida tashkil qilgan yana bir shaxsni qo'lga oldi. Hukumat nashrining xabaricha, Bosit Jo'rayev Ahmadboy ssenariysi bo'yicha fuqarolardan pul, avtomashina, qoramol va boshqa qimmatli buyumlarni ikki barobar qilib qaytarish evaziga qabul qilib olgan. Nashrning yozishicha, yangi Ahmadboy qisqa vaqt ichida 3 milliard 42 million so'm pul yig'ishga erishgan. U bu pullarni yig'ish uchun ikkita mas'uliyati cheklangan jamiyatni tashkil qilgan va yig'ilgan pullarni moliyaviy yordam sifatida kiritgan. Surishtirish jarayonida unga pul berganlar soni salkam 350 nafarga yetgani aniqlandi. Maqolada aytilishicha, Bosit Jo'rayevga nisbatan firibgarlik, juda ko'p miqdordagi valyuta qiymatlarini olish, o'tkazish, noqonuniy tadbirkorlik, savdo yoki xizmat ko'rsatish qoidalarini buzish faoliyati bilan litsenziyasiz shug'ullanganligi hamda jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni yashirish jinoyatlari qasddan sodir etish kabi ayblovlar bilan jinoiy ishi qo'zg'atilib, sud hukmi bilan jazo tayinlangan. Ammo aynan qanday jazo tayinlanganligi haqida maqolada ma'lumot berilmagan. Bizning kanalimizga obuna bo'ling va ushbu videorolikka like bosing. Men esa sizlar bilan keyingi yangiliklargacha xayrlashaman.